Assalomu alaykum. Sirojiddin bozorini kuzatuvchilarga Sirojiddin bozoridan mehmonlar kelib qolishgan. Gazini bo'lsang bozori mana. Bekor o'tirib o'tirib mana sizlarga arzon garovga mosha topib qo'ydi. 83-yil motor bo'z korobka, to'rtta balon, zo'r ekan balon. Kuzlar endi bitta aksi defekti bor, ja yomon emas, minsangiz bo'laveradi. Haligi xafa qiladigan joy jib olgan mo'jamiz, turishini qarang. Mana shu yerda ozgina bor ekan mana. Hech qanaqangi kam ko'sti yo'q, saloni zo'r. Gazlari temir gaz bo'lar ekan gazlari. Turishini ham qarang. Gazda benzinli. Hozir benzinda yuribdi. Gazga benzinda yurib turibdi moshinamiz. Xiyol qarab olsangiz juda аккуратный moshina ekan. Narxi ham yomon emas. Narxi 590 dollarmi? 590 dollar ekan. Вообще maza qilib javob. Dehqon qo'lida emas, bu moshina turish qo'lida, lekin agar biz qo'limizga kelib qolsa 590 dollarga bermaymiz moshinani.